lo'zgarmas koffitiyentlar birinchisii chiziqli differensial tenglama yechimini topish masalasi bu masalani yechishda işte, fransuz olimi leonardo ler El tomonidan taklif etilgan xarakteristikalar usulini qo'llaymiz ma'lumki chiziqli birinchisi tenglamaning umumiy yechimini topish uchun uni fundamental yechimlar sistemasini topish kerak ya'ni agar bizga einchi tartibli chiziqni birinchi bo'lsa uni n chiziqni bog'lamagan yechimlarni topishimiz kerak bizga o'zgarmas tartibli tenglama kobiror bir funksiya shu tenglamaning yechimi bo'lsa bu holda bu funksiya va uning hosillari chiziqli kombinatsiyasi nolga teng bo'lishi kerak natijada bu funksiya shunday ko'rinishga ega bo'lishi kerakki uning hosillari va o'zi tuzilishi bir xil funksiyadan iborat bo'lsin. bunday shartga irik barobar yam mos keladi bu yerda lambda o'zgarmas son bu yeşimli korunuşu, yeşimli uzun topuşu, lambda'nın kıymetini anlatmış. Ve şu masalların bacarış maksatı, Fulçer'dan en inci takip geçen hosullarla ve hesablayın hosullarla ve Fulçer'ı teylemek edip koyalımız. Sadarışta çeşitli biz enci dereceli algebrik teylememiz. Bu algebrik teylemem, berilgan tenglamaning xarakteristik tenglamasi deyiladi uning ildizlari esa tenglamaning xarakteristikasideladi demak o'zgarmas koeffitsientli einchi tartibli birinchi tenglamaning yechimini topish masalasi einchi darajali algebrik tenglamaning ildizini topish masalasiga va bu holda yechimning ko'rinishi va ko'rishga bog'liq quyidagi holni qaraymiz birinchi hol isteann barcha ildizlari haqiqiy va o'zaro teng mas bu holda bu lavdalarni yechimni ko'rishga biz ega tenglamaning enta xususiy yechimini aniqlaymiz hosil bo'lgan mana shu yechimlar chiziqla bog'lanmagan chunki bu funksiyalarda tuzilgan tartibli nolga teng bo'lmaydi demak bu funksiyalar berilgan tenglamaning fundamental yechimlar sistemas tashkil qiladi va ularning chiziq kombinatsiyasi bergan tenglamaning u bo'ladi qoyidagi misol ikkinchi tartibli berilgan tenglamani yechimini ko'riishda hosllarni hisoblaymiz birinchi ikkinchi tartibli hosilar shu hosla va funksiyani bergan tenglamaga ketirib qo'yib mana shu tenglikdendi ko'rsatishi funksiya qat'iy musbat funksiya bo'lgani sababli yedaslamda ga bo'lish natijasida berilgan tenglamaning mana shuna ko'rinishdagi xarakteristik tenglamasi hoi solishtirib ko'rish mumkin bu yaxshilab qarasangiz qanday tuzish ham ma'lum natijada biz a nisbatan kvadrat tenam bu tenglama musbat har bu ilzlarni yechim ko'rinishiga u yechimlar nisbati o'zgarmas songa teng bo'lmaganligi sababli bular chiziqni bog'lanmagan demak ikkinchi fundamental yechimlar sistemasi tashkil qiladi ular i bilasiz berilgan masalaning umumiy yechimini beradi masalan yechimi aniqlandi endi ikkinchi qaraymiz kompleks son mavjud bo'lsin aami lamda birimiz alfalsbitta i ko'rinishdagi haratsiz tenglamaning ildizi bo'lsin haratsiz tenglama haqiqiy koeffitsiyentli algebrik tenglama bo'lganligi sababli bu kompleks songa qo'shma bo'lgan kompleks son ham shu tenglamaning ildizi bo'ladi demak biz bir juft kompleks ildizga ega bo'ldik va bu bir juft kompleks ildizga bir juft tenglamaning shunday ko'rinishdagi yechimi mos keladi quydagi misolni qaraymiz bizga ikkinchi tartibberilgan yechimni i ko'rinishda olib oa hisoblab soddalashtirgandan so'ng biz mana shunday ko'rinishdagi xarakitik tenglama hosi hosil bo'lgan kvadrat tenglama skemati manfiy demak kvadrat tenglama kompleks ildizga ega bu ill demak mana bu koi solishtirsak alfa alfamiz minus ga teng beta betamiz 3. alfa va bettani mana bu funksiyaga kelirib qoyib a tenglamaning mana shu ko'rinishdagi ikkita yechimni hosi qilamiz bu yechimlar chiziqla bog'lanmagan chunki ularning nisbati o'zgarmaslinga teng emas demak fundamental yechimlar sistemasi tashkil qiladi va ularning chiziq kombinatsiyasi berilgan tenglamaning umumiy yechimi masalan yechimini topildi uchinhi orasida kara ildiz mavjud bo'lgan ladado sisni kakara ildizi bo'lsin bu holda bu kakaralli ildiz yordamida biz tenglamani kata yechimini quyidagi ko'rishdai yani aaoldin yechim ko'ishigakib qoyib birinchi yechimni hosil qilamiz undan keyingi yechim oldingi yechimni x ga ko'paytirish ko'paytirishas hosil bo'ladi. bola shu tarzda davom ettirib biz tenglamani katayechimni topamiz qoydagi 5 beshinchi tartibda tenglama berilgan bo'lib uni yechimni topish y derse 2x de bolib tenglama ni xarakteristikasi mavsum. Registina mav 5-inchi darajali tenglama bo'ldi, lekin bunday agar lambda ko'paytmasini tash his qilsak, tenglama ikkita tenglama ko'paytmasi bilan yoziladi. Avvalo 1-inchi tenglama, 1-inchi kvadrat tenglama keldikcha biz tenglamaning eechi mav nol ushkaraydiz boshnatmaymiz. Ikkinchi kvadrat tenglama keldastirib iuuchdemak bergan tenglamaning xarater tenglamasi ikkita ildizga ega bir bittasi uch karrali ikkinchisi ikki mana shu qoida yordamida biz tenglamaning s yechimini tuzamiz nol bo'ganda bir bo'ladi birga teng undan keyingi yechim oldingi yechimni igakoat hosil bo'ladi uchinchi yechim esa ikinchi yechimni tani mos bo'lgan uchta yechimni topdik xuddi shunday minus uch boo'rniga undan keyingi yechim oldingi yechimni ikkita yechimikiatopilgan yechimlar btengani fundamental yechimlar yechimlartasil qiladi va ularning umumiy endi oldingi hollarga tegishli bo'lgan birinchii misol bizga mana shunday to'rtinchi tartibli tenglama berilgantenglamasi to'rtinchi darajali tenglama bu to'rtinchiaa tenglamaning ilzizini topish maqsadida men uchinchi qo'shiluvchini ikkita qo'shuvchiga ajratib birinchi uchta qo'shiluvchi bizga ayirmaning kvadratini beradi qolganiga tegmaymiz endi mana shu ayirmani kvadratiga ikkini qo'shib ayirib uni mana shu shaklda ayirmani kvadrati turibiki mana bu qos natijada bra telamani harakat tenlamasi kvadrat uch chaning kvadratiga teng bo'lgan te bu kvadrat uch cha nolga tenglashsa uni ildizini topamiz iliz bir plyus minusiendi kvadrat bolgan demak bir plus minus iikkrali ilizi endi kompleks holda yechimni topish asosan biz plus minus i kompleks ildiz uchun ikkita yechimi va bular karrali bo'lgani sabablikarali yana ikkita yechim paydo bo'ladi mana bu yechimlarni k yordamda yana ikkita yechim bo'ad natijada biz bergan tenglamaning to'rtta yechimini tashkil topdik bu tenglamaning

ichida birinchi ko'paytiruvchi nolga tenglashtirib ikkita top ikkinchi ko'ai nolga tenglashtiib kompleks demak tenglamaning aa tenglamasi ikkita turli e va Bana bu orta halde yeşimler. toplandı, bir kompleks halde. Bir toplar. biz teynemen 4 tek yeşimler alıkladık. Bunlar sıklı kamerası ve diğer teynemen sonra kalemiz. Dört tek işler tek teynemen. Karası dört Bu teynemen elinizi topşu maksatı biz kvadratlar ayrimasi shakligi keltirishga harakat buning uchun to'rtlamna kvadratni qo'shib ayramiz birinchi uchta qo'shchi bizga yig'indini kvadratini beradi oxirgi qo'hlvchi ikkilanning kvadrat natjda işte, kvadratlar ayrirmasi bu bo'ldi o'n ikkita qovozga ajratib biz ikkita kvadrat ho bu ikkita kvadrat lama işte ben de eğer asam var mı diye işte kompleks bu kompleks hal kabı kenarına işimler topamız ve nasılda bu işimler için bu kamerasa sebebiyle kenarına onu işim. Koyduğumuz sorun kalmış. Altın işler kabı başına koyduğumuz t 6 darajali tenglama bo'lib u tenglamani ildizini topish uchun oltinchi misolda qoan usulni qo'llaymiz avvalambor e, kublar yig'indisi borfjdemak tenglama ikkita tenglamaga ajadi birinchisi kvadrat kvadrat ikkinchisi b h kvadrat tenglamani ildizini topamiz us mius ikki bo'adi engamai ham yechimni topish mumkin lekin bu yerda kvadratlar ayrimasi shakliga keltirish usulini shuning uchun mana bu tenglamani yozib olamiz ya'ni sakkiz qo'shib y mana bu uchta qo'shich bizga yig'indi kvdra beradi bu esa si ikkita qasga ajratib biz Kaçta i̇şte koyuşta iki de kvadrat yere basın. Bu kvadrat var kompleks. Yani, şimdi şu mos lambdalar gel. Geçimler, bunda koyuşta geçimler tutamız, verdik. Yazılma gel. Bana bu, birinci geçim, ikinci geçim, üçüncü, törtüncü, beşinci, altıncı geçimler. kombinasyonu onun içim. endi men shuni aytib o'tmoqchimanki mana bu tenglamani ildizini kompleks sondan ildiz chiqarish formasidan foydalanibmumkin Bizi holda lamdamiz teng bo'ladi 6 oltinchi daraja ildiz osti minus bir minus bir esa bu kosinus p lus pyomumkin demak agar bu formulani qo'llasak biz mana shunday tengliknihosl bu yerda ki 0 dan 5 gacha. ketma ket bu qiymatlarni bu form qo'yib biz agar masalan k 0 bo'lganda 3-chi yildizni topamiz k 1 bo'lganda bir 1-chi yildiz topiladi k 2 bo'lganda 5-chi Bu beshinchi yildiz vabemalol bu formulada qo'llash no, faqat bitta tomoni borki bu yerda kosimus va simusni qiymatlarini hisoblash kerak bo'ladi masala ichedi diqqatnizuchunasatling